Asadbek, biznesni endi boshlaganda katta miqdorda mahsulot olib kelib, ushbu biznesni boshlash to'g'rimi? Biznes endi yangitdan boshlangan bo'lsangiz, mana shu ko'pchilik qilinadigan xato. Birdaniga katta mahsulotlarni olib kelib, hali u bozori bormi yo'qmi, hali u sotiladimi yo'qmi bilmasdan turib, juda ham katta partiyalarda olib kelishlikda katta xatolikka yo'l qo'yiladi. Albatta, har qanday biznesni test asosida boshlagan eng yaxshi hisoblanadi. Kichkina kichkina partiyalarda prototiplar yasab, misol uchun agar ishlab chiqarish bo'ladigan bo'lsa, prototip yasab, uni ko'rsatib, mijozlarga qulayligini, narxini, sifatini tekshirib olgandan keyin qanaqadir kichkina obyomlarda chiqarib, bozorda o'rganib olib, sekin-sekin kattalashtirib borish eng to'g'ri hisoblanadi. Chunki agarda bozor ketmay qolsa, agarda bu mahsulotni bozori bo'lmaydigan bo'lsa, katta miqdordagi mablag'larga tushib qolmaslik, qarzlarga botib qolmaslikni oldini oladi. Shuning uchun har qanday biznesda agar ma'lum bir miqdorda pulingiz bo'lsa, birinchi navbatda uchga bo'lib tikishni tavsiya qilinadi. Birinchi 30%ini tikishingiz kerak mavjud mablag'ingizni. Keyingi gal o'sha 30%dan topilgan summani sotilganini qo'shasiz va yana 15% qo'shasiz o'zingizdagi saqlab qolgan mablag'dan. Mana ikkalasidan hosil bo'lgan savdoni qo'shib, keyingi uchinchi partiyada eng o'sha ketadigan hadoi tovarlarni, ya'ni xaridorgir tovarlarni ko'proq zakaz qilib olib kelishda mablag'ni to'g'ri sarflash yuzaga keladi. Mana shu tartibda amalga oshirsa, katta bankrotliklarni, katta xarajatlarga bormaslikni oldini olish mumkin.